Assalomu alaykum onlayn YouTube kanalining ashaddiy ishqibozlari va bizni kuzatib turgan muntazam qo'chqor ishqibozlari, mana bunday zotli qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba 18 mi bugun? 18 19 mart. Ertaga men tug'ilgan kunim, 20 martda tug'ilganman. Xudo xohlasa. Mana bu qo'chqorlarni bugun arzon qilib qo'yib yuboramiz mana. Obunachilar, qo'chqor вообще konkret. Ustoz, bu limuzinga qarang. Jahongir, bugunga necha partiya qo'yimiz bor? Bugunga 2 partiya qo'yim bor. Hop, birinchisiga nechta qo'yimiz bor mana? Birinchisiga 14 ta qo'yim bor. Yo, mana yoqqa terib qo'yibsiz-ku, ha? Gap yo'q. Sariqlaridan, qoralaridan bor. Gap yo'q. Qirg'iz yopiq bo'lsa ham qirg'iz narxida qo'zilar bor, qo'chqorlar. Gap yo'q. Mana qo'chqoringizga lekin ish qo'zib qoldim, ammo zo'r ekan qo'chqoringiz, gap yo'q. Gap yo'q. Qo'chqor 5 baho qo'chqoringa. Qulog'i butunmi? Quloqchalar butun. Gap yo'q. Qo'yavering, bo'ldi. Hop. Qo'chqorlar zo'r ekan ammo, qo'chqorlaringizga havas qildim. Hammasi sariq ekan, bitta oqi bor ekan ammo. Bitta oqi bor. Gap yo'q lekin. Yeb ichishlari zo'r ekan ammo. Bo'ylari Dahshat. bo'ylari bir 85 plus ekan a? Ha, 85 plus bo'ylari. Gap yo'q lekin qo'chqorlar. Mana bular mana Qirg'izdan o'tgan qo'ylar ekan, mana emblemalari turibdi mana. Hop, soni nechta Jahongir? Soni 14 ta bo'ldi. Bugun narxlarni nima qilasiz? Bugun narxlar bomba bo'ladi. Yermidan bitta qilib tashlaysizmi? Ha. Ammo qo'chqorlaringiz haqiqiy zo'r ekan ammo gap. Hop. Bitta bitta ko'rsataylikchi endi. Ana yerdan obunachilarimiz hammasini birdaniga ola olmaydi-da, bitta bitta oladiganlari ham chiqadi mana. Yurishlari mashina ekan ammo. Soni 14 ta dedingizmi? Ha, 14 ta. 14 ta. Yeb ichishlari zo'r, bo'ylari 85 plus. Narxlari arzonmi? Narxlar arzon. 4 million 500 dan. Iye, narxlar вообще bomba qilib yubordingiz. 4 million 500 dan? 4 million 500 dan. Gap yo'q lekin. Obunachilar bir maza qilsin debsiz-da. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Telefon nomerlar pastga qoldirib qo'yamiz. 24 soat aloqadamiz. Ha, bundan keyingi qanaqa qo'ylaringiz bor endi? Bundan keyin qora qo'chqorlar bor. Gap yo'q lekin. Hop, endi keyingi videoni ko'ramiz. Xudo xohlasa kuzatib turinglar. 4 million 500 dan lekin вообще arzon qo'yib yubordi. Mana bu qo'chqorlar 4 million 500 dan bermaydi ammo. Ana qo'chqor. Hammasini badani semiz ekan, yemda turganmi deyman bular. Ha, bular yemlangan. Gap yo'q lekin. Realni 4 million 500 danmi? Ha, real 4 million 500 dan. Bugun bomba qilaman dedim-ku. Bomba bo'ladi bugun. Yermini bitta qilib tashladingiz ammo narxni ham. Sizdan boshqa odam ham qo'yib qo'y sotsa ammo. Gap yo'q qo'ylar bo'yiga. Qani mana shu yerda bunday birata qo'ydim deb ushlab turingchi. Gap yo'q lekin qo'ydim. Bo'yini qarang. Mana obunachilar telefon qilaverasizlar. Bu bola haqiqatdan ham narxlarni yorib tashladi. Voy bo, Jahongir, bu badani semiz-u bu qo'ylarni. Ey, gap yo'q, mashallah. Nechta? 4tami? Bular son 4 ta. Hop, yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishlari a'lo. Quloqlari ham butun ekan-a? Yengil eni bor. Ha, bunisida eni bor ekan. Qo'ylaringiz zo'r ekan ammo, gap yo'q lekin. 4 ta qorasida. Hop, narxini nechi pul qilib berasiz bu to'rttani bir joyga olganga? 4 million 400 dan qo'yib beraman bular. Iye. O'yladi, o'g'irlab kelmaganmiz bir yerda. Ey, yo'q a. 4 million 400 dan, lekin zo'r bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar. Bormi bundan keyingi? Bundan keyingi ikkita ena bolasi bor. Ina bola? Ha. Bo'ldi, xudo xolasa endi uni qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa narxlari zo'r aytdi. Olib chiqing endi ina bolangizni ham. Soni oz ekan buni. Yo, mashalloh deyishdan boshqa hech gap yo'q o'zi qo'ylaringiz. Badanini qarang. Jahongir. Jahongir mana. Qo'ylarni вообще zo'r baqa ekan, soma gap yo'q lekin. Badani Ena bola bular. Ina bola. Bolalari sog'liqmi? Qo'chqor. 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 Bitadanmi? Ha. Gap yo'q lekin. Mana shunisi qo'chqor. Qo'zlari ham chiroyli ekan, qo'zlar. Qarang, obunachilar. Bu sog'liq. Mana sovliq ekan, a? Ya, mana. Qo'chqor, buni sog'liq. Ha, mana sovliqmi? Inasiga yetib olay debdi mana obunachilar, ko'ringlar. Ne gap yo'q lekin. Hop. Baldaqlari ham bor ekan onasini. Lekin qo'ylaringiz zo'r ekan, havas qildim. Quloqlari butun. Hop, buni obunachilarga bitta bonus qilib bering buni. Yo'lida qilib aytib. Unaqa 8 milliondan deb odamni qo'rqitma. Yo'lida bitta narx ayting, to'g'ri Bizda kelsin. arzon bo'ladi. Arzonmi? Ha. Qani, mana shu obunachilarga bitta chiroyli narx aytingchi. 12,5 dan. Ena bilan jipini olganga. 25 millionmi? Yo'q a. 12,5 dan deyapsiz. 12,5 millionga. Ha, ikkovmi? Ha. Endi qo'rqib ketgandim 12,5 dan deganingizga. 12,5 dan. Sal o'tib berasiz ama. Obunachilar Olsa kelishamiz. bo'ldi, gap yo'q. O'yla haqiqiy cho'tki ekan ama. Bitta narx savdo qilib qo'yaman. 12 millionga berasiz. 12 millongami? Ha, 12 million. Obunachilar uchun ketdi. 12 millionga berdingiz a? Ha. Ha, gap yo'q lekin. Toshkentgacha dastlabkasi meni bo'ynimda. Ana. Unaqa dagar bolalar ko'payaversin. 12 million Toshkentgacha dastavkasiga. Zo'r. Hop, sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Boshqa yo'q endi. Boshqa yo'q. Bo'p.